Avvalambor assalomu alaykum hurmatli Amudaryo Surpriz jamoasini har doim kuzatib kelayotgan, qo'llab-quvvatlab, omadli tilab kelayotgan guruhimizning obunachilar. Mana bu kun navbatdagi tabrigimiz o'zlarimizda ochilimizda bo'ladi. Mana bu yerda hurmatli baxtli onamiz Gulbahor onamizni bugun to'lov topgan kuni bilan, mana 60 yosh yubiley bilan eng yaqin insonlar nomidan, ishongan bog'lari, suyangan tog'lari barcha farzandlari nomidan, eng asosiysi mana musofirlik turgan Rustam o'g'li Firuza kelin nomidan, qolaversa barcha farzandlari nomidan bugun tabriklab xursand qilamiz. Mana bu kun aprel oyining 22-sanasida o'zlarimizni ochilimizda xizmatdamiz. Ana endi ichkaridagi quvonchlarni birga aytib ko'ramiz. Ketdik. Kechiksan xizmatu safardan, yo'limga intizor ko'zlari, dunyoda eng shirin asaldan, shirinroq onamning so'zlari, bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan, onamning bir parcha jonidan, mening ham bir jonim yaralgan. Bag'riga otilsam hidlari, jannatdan kifoya taralgan, onamning bir parcha jonidan, mening ham bir jonim yaralgan. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Allah'tan so'rayman erta kech, panohingda asra deb onamni. Kuchim yo'q onamsiz mening hech, ijobat qilginda duomni. Onajon sizsiz-ku jannatim, el uzra topilgan hurmatim. Onajon sog' bo'ling doimo, aytmoqqa cheksizdir rahmatim. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Yetti falakka nolishim, yetsada baribir g'am emas, onam bor hal bo'lar har ishim, omadim hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Onajon, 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 omadim hech kimdan kam emas. Mehribonim onajon, o'g'lingiz hech kimdan kam emas. Otam, otam, jon otam, oilamizda xon otam, o'tdi umri mehnatda, bizni deb har on otam. Ey jon otam, oilamizda xon otam, o'tdi umri mehnatda, bizni deb har on otam. Bog'larida gul teraman, onamga gul beraman, roziligi loli ko'zlaridan o'paman. Bog'larida gul teraman, onamga gul beraman, roziligi loli ko'zlaridan
Gözlerinde öpemem Alacan tabii Gül veremem Anamga gül veremem Razıyım Ali Gözlerinde öpemem Tabrikimiz. Ravatilla akasini ham tabriklaymiz bugungi quvonchli kunlar bilan. Ajoyib salomlar bilan tabriklab qo'yamiz. Qana marhamat. Yonimda Biringiz davlatim, biringiz jannatim Tugamansiz uchun aytilar rahmatim Biz uchun har onda quvonchga to'lingda 80-90da yasharib yuringda Dadajonim mani, onajonim mani Olamda ikkingiz yagonim mani Dadajonim mani Onajonim mani Qadr ham yonimda Parvonim mani Kechagi kun sira ertaga qaytmaydi El ushbu kunlariga hech nima yetmaydi Borimni berayman, o'pib erkalayman Siz uchun bugun sho'xidan kuylayman Dadajonim mani, onajonim mani Olamda ikkingiz yagonim mani Dadajonim mani, onajonim mani Hali ham yonimda parvonim mani Rohatim ko'ringlar, meni ham bag'rimda bir o'ynab kulinglar Mehrli ko'zingiz, duoda so'zingiz Shu sabab shu kunga keldi-da o'g'lingiz Dadajonim mani, onajonim mani Olamda ikkingiz yagonim mani Dadajonim mani, onajonim mani Hali ham yonimda parvonim mani Dadajonim mani, onajonim mani Olamda ikkingiz yagonim mani Dadajonim mani, onajonim mani Hali ham yonimda parvonim mani Hali ham yonimda parvonim mani Qana chiroyli qarsaklar bilan ajoyib salomlar qilamiz. Qana marhamat. Onajon tabriklaymiz. Ana shamlarni qo'yamiz, shamlarni. Стали звезды на год взрослей, лист сорвался с календаря, но не стоит грустить прям. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем Qara niyat qilib birgalikda shamlarni o'chirib qo'yamiz. Tabriklaymiz. любых желаний исполнения и миллион ночей дней. С днем рождения, любви, доброго окружения и чудового настроения и самых преданных друзей. Tabriklaymiz. Bog'dan sana gullar teraman,
farishtadek ko'krak kiraman. Menga shunday hayotni bergan ona, sizni yaxshi ko'raman. Ajim tushgan yuzingizni ham, nuri qochgan ko'zingizni ham, tanbeh bergan so'zingizni ham, onajon men sizni yaxshi ko'raman. Onajon, tabrikimiz bugungi quvonchimiz bilan. Avvalambor assalomu alaykum, qalbi iymon xulqi islom. Qadri cheksiz, qalbida keksiz. Robbis Rahmon dastur Qur'on. Vatani jannat, xususan Muhammad sallallohu alayhi vasallam bo'lgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun bu xonadonga biz Amudaryo Surpriz jamoasining tashrif buyurishimizning asosiy sababchisi mana Gulbahor onamiz. Onajon, tabrikimiz bugungi tavallud kuni bilan 60 yosh yubiley bilan tabriklaymiz. Onajon, surpriz. Bilasizmi, bugun sizni tug'ilgan kuningiz bilan aynan kimning nomidan tabriklab keldik? Bunaqangi surprizni kim yuborgan o'ylaysiz? Taxminingiz? Menimcha qo'shiqdan ham sezdingiz. Men bilmay qoldim, nima ekan. Rosa bilmadim. Qaysi vaqtlarda berganini bilmadim. Ana haqiqiy surpriz. Chiroyli qasaklani ham chalib qo'yamiz. Onajon, bilasizmi, bugun sizni tug'ilgan kuningiz bilan eng yaqin insonlaringiz nomidan, ishongan bog'laringizni, suyangan tog'laringiz nomidan, mana eng birinchi navbatda musofirlikda turgan o'g'lingiz, mana Rustam o'g'lingizni, Firuza keliningizni, qolaversa mana farzandlaringiz, o'tgan o'g'lingizni, Munira keliningizni hamda Yorqinoy qizingizni nomidan tabriklab keldik. Bitta chiroyli qasaklani chalib qo'yamiz. Onajon, tabrikimiz bilasizmi, biz bu yerga kelishimizdan oldin mana shu ishongan bog'laringiz bilan gaplashdik. Farzandlaringiz bilan gaplashdik. Mana Rustam o'g'lingiz bilan gaplashdik. Aytdikki, bugun biz kimni tabriklaymiz? Bugun kimni xursand qilamiz deganda aytdiki, avvalambor bizani dunyoga keltirgan insonni, jannatimiz, mehribonimiz, onajonimizni bugun eng quvonchli bo'ladi. Avvalambor biza tabriklaymiz. Umri uzoq bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmasin. Qolaversa bizani davlatimiz, dadajonimizni ham tabriklaymiz dedi bugungi quvonchli bilan. Biza ota-onamizni juda yaxshi ko'ramiz. Sababi biz farzandlarni shu paytgacha hech kimdan kam qilmadilar. O'zlari yemak yedirdilar, o'zlari kiymak kiydirdilar, shu paytgacha halol mehnat bilan farzandlarim deb yashaydilar. Avvalambor biz farzandlar barchasi uchun rahmat aytamiz. Ana juda yaxshi ko'ramiz. Bugun dunyodagi eng yaxshi tilaklarni onajonim uchun yo'llayman dedi. Dilimdagi so'zlarim shu qadar ko'pki, hattoki soatlab ham, kunlab ham aytib berishim mumkin edi. Biza shu paytgacha nimagaki erishgan bo'lsak, mana shu ota-onamizni bergan tarbiyasi sabab, qolaversa berib kelayotgan duolari sabab erishib kelyapmiz. Avvalambor barchasi uchun rahmat aytamiz. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Farzandlaringiz dilidagi so'zlarni bitta satrlarga ham ko'chirgan ekan. Ruxsat bersangiz, mana shu barcha farzandlaringiz nomidan o'qib eshitiraman. Qani farzandlari ota-onangizni yon turibsa, qanaqa farzandlari kelinlari, ota-onamiz yoniga kelamiz. Farzandlar nomidan o'qib eshitiraman. Muhabbatdan so'z ochsangiz, onadan boshlang. Chunki onasini sevmaydigan insonni muhabbat yolg'on bo'ladi. Onajon, siz yozib bo'lmas, ta'riflab bo'lmas muhabbatsiz. Sizning mehringiz oqib turgan daraga o'xshaydi onajon. Kamaymaydigan, to'xtamaydigan mehri sizning mehringiz. Yo'q, adashdim onajon. Daryo emas, poyoni qummonga o'xshaydi mehringiz ona. Odamlarning bari oddiy suv, siz esa qalbim rohatsiz. Zamzamim siz onajon. Onajon, boshim qo'yay bugun toki poyingizga. Qalbim to'la mehri daryo soyingizga. Mehribonim tanhogina jonim, boringizga ming shukr onajonim. Baxtimsizsiz, ne qilay men himolarni. Rostligimsiz yuzi qursin ro'yolarni, allasiga alishmashman dunyolarni. Boringizga ming shukr onajonim, boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Tok imonim, yorug' yuzim himmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga ming shukr onajonim, boringizga. Ularga aytaman cheksiz rahmatim, ularga baxshida umrim xizmatim.
Men uchun dunyoda eng ulug' inson dadajonim davlatimdir. Onajonim jannatim deya yozib bo'ldi. Tabriklar. Chiroyli qarsaklarni ham chalib qo'yamiz. Onajon tabriklaymiz. Mana shu farzandlaringiz vaqtiga, yaqinlaringiz vaqtiga hamisha sog' omon bo'ling. Buxona tabriklaymiz. Rahmatli akasini ham tabriklaymiz. Ana endi birga bir yoshlik desamiz endi. Shuning tortimizni ajoyib qilib kesib qo'yamiz hamda yaqinlar bilan, qarindoshlar bilan baham ko'ramiz. Qana marhamat. Rahmatli aka, Buxona. Olamda Qana marhamat. Birga shu tortlarimizni kesib qo'yamiz. yagonam mani, dadajonim mani, onajonim mani. Yanımda parmağım benim. Biriniz devletim, biriniz cennetim. Tügemezsiz suçum, ekler rahmetim. Suçum kararında, kovançke tuyda. 80-90 Dadacanım benim, anacanım benim. Anamda ikimiz, yakanım benim. Dadacanım benim, anacanım benim. Qana marhamat. Birga shu tortimizni kesib qo'yamiz. Parmağım benim. Geçerin kimsere ertege kaytmaydı. Hoş bu günlerge kışlamayıplar. Silap qo'yinglar. Qana marhamat. Chiroyli qarsaklar bilan yaqinlar. Tabriklaymiz. Onajonim mani, qalbi ham yonimda, qalbim mani. Onajon tabriklaymiz. Barcha yaqinlar bilan, qarindoshlar bilan baham ko'ramiz. Sog'lom bo'linglar, rohatim ko'ringlar, meni ham davrimda bir o'ynab kulinglar. Mehrli ko'zingiz, ola so'zingiz, sabab shunga kelmidi o'g'lingiz. Dadajonim mani, onajonim mani, onamda ikkingiz, yagonim mani. Dadajonim mani, onajonim mani. Xalqim yonimda, parvonim mani. Dadajonim mani, onajonim mani. Onamda ikkingiz, yagonim mani. Dadajonim mani, onajonim mani. Xalqim yonimda, parvonim mani. Xalqim yonimda, parvonim mani. Megasит.uz. Самые новые хитовые песни. Tabriklaymiz. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi va mehri boshqacha. Kirsa hamki hatto 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tun-u kun duoda baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar to'ymaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Odamda martaba obro' bo'lsa ham, qo'lida millionlab puli bo'lsa ham, yonida otasi hayot bo'lsa ham, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Tabriklaymiz. Qani endi bugungi quvonchga tashrif buyurgan aziz mehmonlardan bir ajoyib tilaklar eshitamiz. Dastlab yoshi ulug' insonlardan boshlaymiz. Kimdan boshlaymiz qani? Qani marhamat. Onajonlar boshlab berasizlar. Mana bugun qarsaklardan to'lgan kunda o'tirgan ekanmiz. Rahmatulloh bilan ekoten qartashib, bizdan o'tib, aqtiq, chog'liq, yovliq ko'rib o'tirmoq nasib etgan. Hamma vaqt uyda to'lgan kunga yaxshi kunlarga kelaverik. Canım.
Katta rahmat Ajab tilaklarchim. Tabrikingiz qana marhamat. Yana tilak bildirmagan onajonlardan eshitamiz. Ayfa tabriklar tug'ilgan kunlaridan uzoq umr ko'rib, bizlardan ham qardoshim. Tug'an bilasini Xudoyim 100 yoshlarga birga chiqishini tilaganman deb qartaysiz. Qanaqa davom etamiz. Tilak bildirmagan yaqin insonlarni, qarindoshlarni, jigarlarni taklif qilamiz. Qana marhamat. Apamın yaşını, yinem yaşını vereyim. Vakti çağlı yapılgan koruyu bir örgeyse. Katta rahmat. Bag'rimizga bosh tabriklab qo'yamiz. Bugün anam tug'ilgan kun. Tabrikimiz qana marhamat. Tilak bildirmagan mana shu yerdagina yaqin insonlardan, jigarlaridan eshitamiz. Qana marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli jigarlarim. Uşaqlarim, Xudoning 100 yoshlarga chiqib, shu bag'alavishda baytini ko'rib yuravergaysizlar. Ay, ko'p tilaklarim bor. Ayfa tug'an kunimiz bilan tabriklayman. Xudoyim bizlar bilan teng qatnashib, opamlarning rohatini ko'rib o'rgaysizlar. Ham sog' salomat yurgaysizlar. Shunga kelsak hamisha qo'yib yaxshi kunlarda kelgaymiz. Xudoyim opamning yoshini bergay hammamizga ham. Xudoyim sog' salomat yuraversinlar. Teng qatnashib, baxtli bo'lib, uvali-juvali aql cho'liq ko'rib yurgan vaqtlarda quvonchib o'tiraverdik. Tabriklaymiz. Onajon tabriklaymiz. Qani endi Ulug'xonamizni, Rahmatullo akamizni barcha ishonga bog'lanib taklif qilamiz. Barcha farzandlarini, kelinlarini, qizlarini taklif qilamiz. Qana marhamat. Farzandlari. Sabah tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Hamisha sog' salomat bo'ling. Oldimizda o'ynab-kulib Dedemden güzel bir senin şovun var. Hemce sağ selamet olalım. Ayşe ağam bilen tebrikliğime söyle. Namım olalım. Zabıt ediyorum. Hemce sağ selamet ediyorum ben. Dede, apa, tebrikler. Hemşe 100 yaşlarda adamışın etmiş inşallah nasip etsin. Tamam bilan bilmadim rahmat. Sağ salomatlik bo'lsin. Hamdosh tug'ilganlarga ham rahmat. Hammasi silab kelganlar uchun. Sizlarga yaxshi ko'raman dedi apa. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Katta rahmat. Onajon sizni yaxshi ko'raman deb bag'rimizga ostalik qilamiz farzandlari. Mening intizorligim, uyimdagi bahorim, siz mening mehribonim, onajonginam. Yoshligimda yemlasimga ovutganim edingiz, bolam xavotirlar. Marhamat. Kelinlarni qanday taklif qilamiz? Bo'lmadi oramizda? Qara marhamat.
6 yaşlarından falan tuğanlarından təbrikləməm, atamdan, qardaşım, evimizdə sağ salamat qoyarlar. Katta rahmat. Onajon ginam mana baxtimiz ko'rib yuring dunyo turgan Onajon tabriklaymiz. Qani marhamat, tilak bildirmagan yaqin insonlarni, jigarlarni ham taklif qilamiz. Qani marhamat. Badul opa, qani marhamat. Tilak bildirmagan yaqinlari, jigarlari kelamiz. Assalomu alaykum. Shu xonadonga yaxshi niyat bilan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun shu birimni tavallud ayyom ekan. Chin qalbimdan tabriklayman diye. Og'am bilan teng qartashib yurgaysizlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Dunyo turgancha turgaysizlar. Elimizda bosh o'dirgaysizlar. Shu farzandlaringizni, ortiqcho'liklaringizni, baxtini, kamolini ko'rib yuringlar. Shu bugun kunga qatnasha olmayotgan o'g'illarim nomidan ham tabriklayman. Va hamisha shu xonadonimiz to'yxona bo'lsin. Hamisha yaxshi kunlarga kelganmiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmang. Shu 100 yoshga kelgandan 80-100 ga kelgandan birdan ketib qolmaysiz. Allohdan shuni tilab qolaman. Katta rahmat. Chiroyli qarsaklarni hamshalik qo'yamiz. Ajoyib tilaklar uchun. Tabriklaymiz. Salomat ham davom etamiz. Tilak bildirmagan eng yaqin insonlardan eshitamiz. Rahmat. Kecha tug'anlar bilan tabriklayman. Og'am bilan keyin qartayishib. 100 yoshlarga kirib Şu ukanlarning baxtini eldinda o'ynab kulibrimdan. Ortiq cho'liq, yovliqlarda ko'rish nasib etdi. Shu opam bilan akam nomidan ham tabriklayman. Xudoyim shularni yoshini yetib-biringlar. tug'ilgan kun onam tug'ilgan kun onajonim tug'ilgan Tabriklaymiz. Qani marhamat, tilak bildirmagan yana mana shu yerdagi eng yaqin insonlarni taklif qilamiz. Qani marhamat, yaqinroq kelamiz. Tilak bildirmagan yaqin insonlari. Bunakan qonun bergan yoshini yashang. Bo'lsa sog' bo'ling. Bütün qartashib, ortiq cho'liq, qo'liq, yo'liq, yaxshilik qilishni odam qo'lingizga kelsa o'tadi. Hamisha sog' salomat yurib, sog'lomda sog' bo'ling. Odam tabriklayman. Shillig'i bilan. Hamisha sog' salomat xizmatini yetaveramiz. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun tabriklaymiz. Qani marhamat, tilak bildirmagan qo'ng'ishlarni ham taklif qilamiz. Yaqinlarni ham taklif qilamiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum. 18 yaşınız mübarek olsun. Xudo shuki bir-birimizni qo'llasa o'sha bilaversin. Baxtli bo'linglar. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun tabriklaymiz. Qani endi mana shu yerdagi barcha ortiqlarni ham taklif qilamiz. Qani marhamat. Yaratılgan prensipleri tebriklemen icazlar birimize Yine tuğan günüz bilen tebriklemen, apam bilen dedem tuğan nesillerden tebriklep koyaman. Güzel başlar, sosyal selametli yürür deysiz. Yine siz de yaş göreme. Yine tuğan günüz bilen tebriklemen, atam bilen 100 yaşlarga çıkıp verin. Orzuli dünyada orzular kılıp, Sara bu armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. Tabriklayman yana. Katta rahmat. Bag'rimizga tabriklab qo'yamiz. to'ydim tashvishlardan g'iybat mishmishlardan yuring aylanamiz olib beray so'rmonlardan to'ydim yolg'onlardan soxta insonlardan bor bo'lsangiz bas kechdim. Qani marhamat, tilak bildirmagan ortiqlarni eshitamiz. Qani marhamat. Atay.
Katta rahmat. Qanaqa tilak bildirmagan yaqinda bormayman, taklif qilamiz. Tilak bildira olmay qoldim degan. Qanaqa rahmat. Katta rahmat. Farzand bo'lib sizni olmadim, bolam gibi mehr berib sizdek ona bo'lolmadim. Ancha tikan bosib Qanaqa tilak bildirmagan yaqinlari, jigarlari. Yüz yaşlarga chiqqanlarimizda da shu kiyib o'tirdik. Hammaga nasibisi 100 yoshga chiqqanimizda kiyib o'tirish. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. to'ydim tashvishlardan, ayshi ishratlardan yuring Qanaqa rahmat, davom etamiz. Hala tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Yuzlar bilan teng qatnashib ko'lamlardan yanada sog' salomatlik yurgaysiz. Xudoyim shunday yoshlarni ko'pini ko'rgaysiz. Bizlarning oldimizda da sog' salomat yurgaysiz, o'ynab kulib. Tabriklayman yana bir bor. Yine tebrikler. Xudoyim uzoq umr ko'rgaysiz. Atam bilan teng tortasiz, 100 yoshlarga chiqib yurgaysizlar Xudoyim. Rohatini ko'rib yurish nasib etsin. Hamisha xatarimiz uzilmagay, hammamiz sog' salomat bo'laysizlar. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. Mana shu tilak bildirmagan oqlar bor ekan, qanaqa rahmat, taklif qilamiz. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Shu otam bilan 100 yoshlarga chiqib, tarixda yurgaysizlar. Ota-ona sizlarni yaxshi ko'raman. Onajon, gullar sochaymi poyingga. Onajon, gullar hayron chiroyingga. Onajon, bag'ringga bos mehringga olay. Onajon tabrikimiz. Onajon, Tilak bildiraman degan yaqinlar yo'q bo'lsa, bugungi quvonchni tarixga muhrlab qo'yamiz. Qanaqa? Tabrikimiz. Qani endi barcha yaqinlar, qarindoshlar, bugungi quvonch kuni tarixga muhrlab qo'yamiz endi. Qanaqa marhamat, barchamiz tug'ilgan kun egasi bilan esdalik so'zlar chiqamiz. olamda ikimiz yeganim mani, dadajonim mani, onajonim mani, hali ham yonimda, hali holam mani. Avvalambor assalomu alaykum barchaga bugungi quvonchli kunga xush kelibsizlar. Qana marhamat. Endi tilak bildirmagan mana shu yerdagi yaqinlardan bir ajoyib tilak eshitamiz. Dastlab yoshi ulug' insonlardan boshlaymiz. Kimdan boshlaymiz qani? Qani Xudoberk akamizdan boshlaymiz. Qani marhamat. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Bugun men bajarmadim, rahmatli bajarib oldim. Bugun men ko'p xabardim. 60 yosh yubiley atrofida o'tirar ekanmiz. Mana shu 2 yoshga mana qolgan umrlarida 100 yashasin. Yaxshi kunlarida, yomon kunlarida hammamiz bir o'rdan o'tirib bir ortda chovliq, yovliq ko'rishib, shu xonadongacha yaxshi kunlarda, to'ylardagidek hamisha shu Ağzımızdan boşun Xudoga shukr. Shu birlik titashib
Yakansiz şu Xudoning bergan yaxshini yashab, birga tilak yashayveraylik, sog'lik bo'laylik. Yaxshi kunlarda keling. Katta rahmat. Chiroyli qarsaklarni chalib qo'yamiz. Ajoyib tilaklar uchun. Qanaqa davom etamiz. Xudoning bergan yaxshini yashab, sizlarga teng qatnashib, yüzlerini yüzünü koymak nasip ediyorsan. Şunu aktar, çoğuluk, yolluklarını koymak nasip ediyorsan. Şu anda bize hepsi yaxshi kunlar kerak. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. Tabriklaymiz. Ayfa, tabriklaymiz. Şimdi deylemden ömür yaşansız akbasan, sizlerden teng qatnashib, shu yuzlargacha bilaringlar, aqtiq sog'larni ko'rib, yaxshi kunlarga kirib. Tabriklaymiz. Qanaqa davom etamiz. Yana tilak bildirmagan yaqinda bormi yana? Qanaqa? Yaxshi, sizlarga cheche shu 60 yillik bilan tabriklayman. Uzoq umr, baxtli o'ynab qilib yurursiz. Doim shu bolalardan, maqtlardan, cho'g'liqlardan o'ynab Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. Qanaqa tilak bildirmagan eng yaqin insonlardan eshitamiz. 60 yilliklardan. Çoğuluklardan o'ynab qilib yuraman. Katta rahmat ajoyib tilaklar uchun. Tabriklaymiz. Bormi yana tilak bildirmagan? Yo'q bo'lsa bugungi quvonchli tarixga muhlab qo'yamiz. Barchamiz tug'ilgan kun egasi bilan esdalik chiqamiz. Qana marhamat. Молодец, mana og'am bilan checham rasmga shart emas mana. Mana checham bilan 60 yoshga ketdi. Xudoy og'am bilan teng qatnashib, bola chaqam endi aqtiq cho'liqlarning to'ylarında bir o'tirmak, yurmak nasib etsin. Xudoning to'ylarini ko'rmak nasib etsin. Tilagim shu, og'a. Xudoning bergan yashini yashab, o'shitib checham bilan teng qatnashib yuraveradi. Bir she'rim aytaymi? Yo'q, she'r eshitsa emas, men qo'shiq ham aytadidim burun. Qo'shig'im, she'rim eshitsa emas u. Bas. Katta rahmat. Chiroyli qarsaklarni chalib qo'yamiz. Ajoyib tilaklar uchun. Tabriklaymiz. O'yinga taklif qilamiz. Qanaqa barcha onajonlarni. Xorazmcha. Yaşayın kardeşler, kanakan, konuşma. Sevgi canı kıynamasak sabres, çeyrek olup oynamasak sabres. Sevgi canı kıynamasak sabres, çeyrek olup oynamasak sabres. Elektrisi patladı sanım, elektrisi patladı sanım. Uçup kurup yürümeseniz sabres, neler düşüp oynamasanız sabres. Oyna oyna, çevirmene tamam. Ağlama desen, bir milyona sataman. Ya oyna oyna, çevirmene tamam. Ey zor oynasan, arzara kasataman. Yaşayın. Kanakan, konuşma.
oradan bulun oynamadım. Yetmesin ay dingana şeninize. Yetmesin ay dingana şeninize. Oyna oyna çevirmene ataman. Ağlamam desen bir milyona sataman. Oyna oyna çevirmene ataman. Ey zor oynasan azara sataman. Oyna oyna çevirmene ataman. Ağlamam desen bir milyona sataman. Oyna oyna çevirmene ataman. Ey zor oynasan azara sataman. Sen havasan sana savlataman. Hava hava kay yine sana çevirme. Bana bakın, devam ediniz. Gerçekten karındaşla oynayınız. Hey, hey. Düştü başıma savda, Ramayla leylum leylum. İşte geleceğim baba, Ramayla leylum leylum. Derdime tapılmaz bu, ona hattır yine dava. Ramayla leylum leylum. Derdime tapılmaz bu, ona hattır yine dava. Ramayla leylum leylum. Ahay, ahay. İştek, iştek. Yeşil, yeşil. Gül yüzün misli ağladır, bakışın canım ağladır. Gül yüzün misli ağladır, bakışın canım ağladır. Nazengde opsaladır, öpsem nazik dillerinden. Nazengde opsaladır, öpsem nazik dillerinden. Şak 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 şarkıda dinler, şarkıldaran parmağından. Şak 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 şarkılarından, şarkıldaran kayradından. Ay yaşayın. Gel bakalım. Yutuldu görüşmezden gittikçe anım. Gereğmez sizle ben her körgen anım. Derdiniz alayın sağlıklar kalay. Siz beni yelkem can ilecek hanım. Gülüp soradınız halımı neçe. Beni kedim yaxşı siz neke neçe. Ay yaşayın. Gel bakalım. Konuşma. Hısnı kaşap ya on lira parasız. Kalan kaçtığında 10 lira parasız. Adam basıp bir meydacına. Gözleri kumlar lira parasız. Adam basıp bir meydacına. Gözleri kumlar lira parasız. Ya kızım yine toy, yine damat yine boy. Ya kızım yine toy, yine damat yine boy. Söz aldım da bir güzelle bana olmuşum. Kaç yaş görmeyen kapatma bencillik. Kaç yaş görmeyen ey sakatına bencillik. Kaç yaş görmeyen kapatma bencillik. Kaç yaş görmeyen ey sakatına bencillik. Katı boyuna yaraş bireylerime candım ağlarım. Katı boyuna yaraş bireylerime candım ağlarım. Ben dilimde kaldı boy baş şirin şeker iftarlarım. Ben dilimde kaldı boy baş şirin şeker iftarlarım.
Sağlıkla devam etamiz. Barcha yaqinlar, qarindoshlar. O'ynaymiz. Gül alacak, salçı salacak, düğüme varacak. Şu günleriz kavmimizden köyüme alacak. Gül alacak, salçı salacak, düğüme varacak. Şu günleriz kavmimizden köyüme alacak. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Yaşayın qarindoshlar. Buradan koşun. Pul tapacak, maşin alacak, keyifçe salacak. Şu günleriz kavmimizden köyüme alacak. Pul tapacak, maşin alacak, keyifçe salacak. Şu günleriz kavmimizden köyüme alacak. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Ben sana yok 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 demeyeyim, aşkla bırak. Göremen oylar, göremen oylar. Sağlıkla devam etamiz. Hazır kaldım balası, Sivas'ına gelgende gözlerim hoşlandı. Kalbim gibi dalası, hazır kaldım balası, Sivas'ına gelgende gözlerim hoşlandı. Dostum benim ahtavda, ahtavda, ahtavda. Aziz dostum ahtavda, ahtavda. Dostum benim ahtavda, ahtavda, ahtavda. Aziz dostum ahtavda, ahtavda. Instagram'da salamat, akşamlarım araman, dostum gönlüm alaman, Kosuklaraydı toyunda
Instagram'da selamat. Dostum var benim Akdağ'da, Akdağ'da, Akdağ'da. Arzıydı dostum Akdağ'da, Akdağ'da. Dostum var benim Akdağ'da, Akdağ'da, Akdağ'da. Arzıydı dostum Akdağ'da, Akdağ'da. Dostum var benim Akdağ'da, Akdağ'da, Akdağ'da. Arzıydı dostum Akdağ'da, Akdağ'da. Dostum var benim Akdağ'da, Akdağ'da, Akdağ'da. Arzıydı dostum Akdağ'da, Akdağ'da. Gel başıma devam edelim. Ayday senin sözün yerimden de olmayı hazan kazan. Tarih kolayda veririm sözüm. Sulak kara gözüm, sulak kara gözüm. Ağam ağam, kirpinde var mı bir ağam. Yaşayın. Konuşma. Kara gözge aşık olup kalganman sende agar gülge. Sevgili sallanda men odan jenglim gülge. Sen kendim birge, men senin birge, birge, birge. Umaran, umaran, jenglim gülüm, kılsayın gül olan. Sınaran, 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 oluşun ayran, aramman, aramman. Amaran, amaran, şasan beğurun içinde şınaran. Mimsizine naru, naran, mimdi sıldı, siyemde kuanam, hattır uanam. Bezimde var oy bir adam. Unaran, şirin gelir, gün sayın dolan. Koptum sıralan, sıralan, sıralan. Şanı bakmazan, kınaran, kınaran. Zırbaydım nalan, nalan. Bir silindi, taptazar şınadam. Mimsizini bunlarım, yaram. Mendik sulunu, siyinde varam. Ay be. Devam ediniz. Oyun deresi var. Şaşın senin sulu sulu taram, taram. Oynanam da alım beni yaman, yaman. Sözüm var o aytadığını saran. Bugün anık toy bular yaran. Şaşın senin sulu sulu taram,
kara Karamasang buldu endi bara Yüzüm kısıp duran şirin Zor güller aslandı uğramin Muhabbattan nasılı budur Mano Sinlarıma sen yer Bırak bir diyar Yüzüm kısıp duran o şirin Zor güller aslandı uğramin Muhabbattan nasılı budur Mano Sinlarıma sen yer Bırak bir diyar Kana karındaşım. Konuşma. Zor güller aslandı uğramin Muhabbattan nasılı budur Mano Sinlarıma sen yer Bırak bir diyar Yüzüm sıldıran o şirin Zor güller aslandı uğramin Muhabbattan nasılı budur Mano Sinlarıma sen yer Bırak bir diyar Tamam arkama devam ediniz. Yegana kızsan yegana Yalan bu sözler yalanlar Canana kızsan canana Yürek kağıtlar salanda Yegana kızsan yegana Yalan bu sözler yalanlar Canana kızsan canana Yürek kağıtlar Kana karındaşım. Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Parladı dilleri yere yere Gulli kara Yazıldım bana şara şara Dili dili para Parladı dilleri yere yere Gulli kara Yazıldım bana şara şara Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Asmanda kuşlar uçardı Yarım boynumdan uçardı Yanımda aygay yollanır Yürekte mihrin saçardı Tamam arkama devam ediniz. Azap verme yürekке Kıynalğanım gerekme Birge düşken suretim Nefret zaman kremde Senden haber alalmay Canımı aralmay Dertlerimle salıp oldum yürekке Hey azap verme yürekke Kıynalğanım gerekme Birge düşken suretim Nefret zaman kremde Senden haber alalmay Canımı
Qara ko'zga aşık bo'lib qolganman sende adir ömürge Keli sallanda men odam jenglim kuldi Kenken men birge Men seni men birge Omaram Jildirim gel Kun sayın gül olan Sınaran Oğul için ayran Maramman Kızıl baydım Anaran Şahsandığımın içinde şınaram Meni sisini Nara Mendi soluldu Suyumda Kuanam Bedimde var oy var anam Onan Şirin gelir Gün sayın gül olan Koptum sunaram Sana bakmasa Kınaran Eriştelerdi Naptaza aşklanam Benim sikerim Bungaram Ben tek solunda Siyinde kuanam Ana marhamat, devam eting. Gözlerimden akar yaşlar toplanır Keşke sana kıyamın not alsaydım Lablarından akar ballar toplanır Buncalar yanmasında umut olsaydım Yüreğim bütün dertli içine yuttu Bana vefalı olup sevsen de bu Kalbim hançer diye ibaret tüttü Bu işe kıdım düştü sana bu Başımda yine kavgalar Sarıldım yanadı yürek Sevgilim canımı alar Yürekte kalmadı dilek Şimdilik
gözlerinde bakalım yaşları toptan. Keşke sen kıyamın olsaydın. Yerlerinden akardı bağlar toptan. Ülkeler yanmasından olsaydı. Yürekçe bütünlerini içine yuttu. Bana vefalı bul, sevsen de bulan. Kalbim hatta diye bin bağlar küttü. Bu işkence bu işte sana bular. Başımda yine dalgalar. Sarılıp yanadı yürek. Sevgili canımı alır. Yürekte kalmadı dilek. Şunçeler kıldırdı felek. Silme yasla eldeydi nazanım örek. Başımda yine dalgalar. Sarılıp yanadı yürek. Sevgili canımı alır. Yürekte kalmadı dilek. Şunçeler kıldırdı felek. Silme yasla Eldeydi nazanım melek. يا دكتور شوف لي التصريف ابوس ايدك اكتب له شيك انا جوايا حته نضيفه خدها ارميها في اي حته انا تقطعها انا تقلعها زي ما بقلع الشكل كده بحب محدش نفعني قفلت الدكان Sakalana رشة مية تفرحني ما صدقني راكب من الناس كذب بيطلع خالص اسمع من صواريخ ناسا الواحد يا ناس خبعت بعيد لا تريدين من ناس العيال والنبي تديني يا شيخ حبة طلع في الرغيف علشان اشبع من الفرحة واوفر المصاريف والنبي تديني يا شيخ حبة طلع في الرغيف علشان اشبع من الفرحة واوفر المصاريف عمالة الدنيا تلف تلف ومرقصة Sakalana Bana bakma devam edin.
Tamam canım. Yolunda yürürler, hani Hazretler, arkadaşlar verseniz. Şükürler, sen var. Ahmenin mihriban anam var. Yanımda yürürler, yanımda yürürler. Beni yaşlı görürler, ekem var. Ha, babamızga marhamat, Gulbahona. Rahmatullohga qara marhamat. Eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Ana farzandlar, qizlar, kelalar. İnsanlarım, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Yaşayın arkadaşlar, kalın kalın. Bu zamana tanıdınız. Oynasan, neler oynasan, gülberin kollarıga yayrasan. Yanımga kelinglar, duolar beringlar, oynasan, yaxshi kunda o'ynasin. Analar oynasın, gülberin kollarıga yayrasın. Yanımga kelinglar, dualar beringlar, oynasa yaxshi kunda oynasın. Dünyadagi mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Dünyadagi mening yaqin insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim. Dünyadaki en yakın insanlarım, en yaşlı günde yolumda durgan insanlarım. Ey rahmat, do'ram to'ldirib qizdirib o'ynagan barcha rahmat. Qani bugungi tug'ilgan kun zo'r bo'ldi deganlar bitta chiroyli qarsaklarni ham chalib qo'yamiz. Tabrikimiz. Qani endi davramizga mana bugungi tug'ilgan kun egasi Gulbaho onamizni turmush o'rtog'ini taklif qilamiz. Rahmatli aka, sizni ham tabrikimiz bugungi quvonchli kun bilan. Qani endi mana shu juft o'g'lingizni bugungi tavbat ayyomi bilan 60 yosh yubiley bilan tabriklab qo'yasiz. Qani marhamat. Şerden bahsedelim. Şerden mi? Tamam. Katta rahmat ajablanuvchi tabrikimiz ten qartashini Allohim
70 ga yetib 80dan sakrab 90 dan to'qnashib 100 yoshlarga chiqib qo'yinglar. Qani endi so'nggi so'z navbatini bugungi tug'ilgan kun egasi mana Gulbahor onamizga beramiz. Onajon, tabriklaymiz. Mana bugun tug'ilgan kuningizga mana shuncha yaqinlaringiz kelganmi? Qarindoshlaringiz kelgan, jigarlaringiz kelgan. Mana shularga bo'lgan o'zingizni tilaklaringizni qolaversa, ushbu surprizni tashkil qilgan, musofirlik turgan mana o'g'lingizga, keliningizga, barcha farzandlarga bo'lgan tilaklaringizni eshitamiz. O'zi bugun kutganmidingiz? Qanaqa marhamat. Kutmagan bo'lsa. O'ylamaydim. Shu surprizga yetdim, o'ylamaganman bo'lsa. Rahmat shu Nasirlarga bog'larma, kelinga, shu uyda bog'larma, kelinlarga, qizimga berma rahmat. Otasina. Sizin eng vaqtida sog' bo'lsin, umr uzoq bo'lsin. Shu aqllarning ko'zlarida da shu tepamni o'zbirchilikda hamma sog'liqdaylik. Sizlarga da rahmat. Sizlar qo'ylansizlar shu tep. Katta rahmat ajablantiruvchi, tabrikimiz umringiz uzoq bo'lsin, aslo kasal bo'lmagaysiz. Boshim baland yulduzdan ham, oydan ham. Kam emasman, manman degan boydan ham, hatto oltin undiraman loydan ham. Bir sirim bor, lek aytmasam bo'lmaydi, chunki otajonim bilan onajonim duolar qo'llaydi. Omad chopar nimagaki qo'l ursam, charchamayman qancha uzoq yo'l yursam. Baxt gapirar, men gapirmay jim tursam, aytmay desam yurak qulg'ur qo'ymaydi, chunki otajonim bilan onajonim duolar qo'llaydi. Siz sog' salomat bo'lib yursangiz, farzandlar nabiylar sizlarni duoyingizda bo'lsa katta onajon, tabriklaymiz. Tilaklar ichida izlab topganim Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bu kun sizdek insonlarni ko'proq qilsin. Bugungi tadbiringiz yana bir marta muborak bo'lsin. Rahmat sizlar bilan Amudaryo surpriz jamoasiga e'tiboringiz uchun katta rahmat.